Assalamu alaikum. Hurmatly jamoat. Mening atim Akim, familiyam To'xtorov. 2008-yildan beri bu yerda taksilarga boshchilik qilib, brigadir bo'lib ishlayapman. Endi biz jamoat mana o'zi o'rganib tashlab turibdi. Problema kechagi narsalar bo'yicha bo'lyapti. O tema jönde söyleytirgan bolsak, bizde taksilarda onday hiç problema olaturgan, je olsam narsheni qattiq neme qiladigan baldar yo'q. Bardığıyla жақсы semeyni bala chaqa bagabız deb tushuntirib yuradi. YouTube'dan mına O'zbekistonlik bir tuğanlarımızın söylegan söz boyunca mına aeroportun taksilari 100'e yakın taksi var. Şular bardığı bala chaqalı, ata-enesini, bala chaqasini, nevarasini bagıp yurgan baldar. Bu yerda pensionerleri var, yaşları var, studentler var, iş istegenleri var, işten çıkıp ketip istegenler var. Şular bardı şey tirikchilik qilib yuradi. Endi bu yerda televideniyada, YouTube'larda bir jaqtı qilib ular ko'rsatib qo'yganda, bir jaqtı qilib. Bulardan kelib so'rabay bilib netmeyler. Eğer de shundaylar shunchalik darajaga yetgan bo'lsa, pожалуйста, gelsin, tekshirsin, video kamera, o'zi bir kameralar ishlaydi. Kim ne qilayotgani baribir ko'rinib turadi, bilinib turadi. Men O'zbekistondan Andijon viloyatidan To'xtaselim Ilhomjonman. Shu yerda aeroportda ish qilaman. Shu yerda barisi bilan tanishman, aka-ukadek bo'lib yaxshi ishlab yuribman. Birontasi sen O'zbeksan, sen Qirg'izistondansan, ya O'zbekistondansan deb millatchilik yo'q. Hammasi bilan yaxshima bu yerda o'g'lim, aka-ukadek bo'lib yuramiz. Birontasi menga hech qanday lishni gapirgan yo'q. Men organ xodimlari ham, bu yerda ishlaydigan bolalar ham hammasi hech qanaqa menga lishni gapirgan yo'q. Endi men birinchidan O'zbekistonni yomonlab, yo'lmasa Qirg'izistonni yomonlab nima qilmoqchi emasman. U endi hali qaysi bola chiqib qanaqa maqsadda gapirgan uni men bilmayman. Lekin menga bu yerdan bo'layotgan munosabat vobshin zo'r. Menga qoniqtiradi. Hech qanday men mana tirikchilik qilaman, boshqa qilaman. Hech qanday birontasi lishni menga gapirgan yo'q. Sen O'zbekistondansan, sen busan deb menga hech qanday lishni gapirishga yo'q. Bu yerdagilarning hammasi bilan aka-ukadek yaxshi gapirib yuribman. Yaxshi atashina zo'r. Men atim Damir, familiyam Atayev. Bu yerda taksi xizmati qilyapsiz. Ha, taksi xizmatini qilamiz. Men taksi xizmatini men qarayman, jetekchisiman bu firmaningcha. Bu yerda jetekchi bo'lganmi, qanday bir uyum bormi, qavm bu? Oso açıp, Muslim International deb oso açıp ishlayaptilar bugacha endi. Taksi xizmatini atqarayotganmiz bu yerda. Bizda endi oldimi? Hozir Quchurdaymi bizni javob bu yerdan kirgizmay edat hozir ham. Bu yoqqa kirgizmay qo'ydi. Bir 2 odam deb turib, bir 100 semya hozir nonni jo'q qolayotganday hisobdachi hozir. Biz ham o'shol kunku internetda qayrilgan O'zbekistonlik jaran bo'yicha bo'ldi-da bu narsa bardigi. Endi onun bir konkretniy bizga bir munol bola degan bir prediyavasi yo'q ekan. Shu militsiya xizmatkorlari delegacha internetda, kameradan ko'rishibdir. Al o'zlarining mashinasida o'tirib ketgan. Nol yergacha to'g'ri borishibdir 2-3 bola. Biroq o'shol bolalarni biz men al bolalarni bundan bu yoqqa kirgizmay turan bo'lmalar, уже taksi qilmaydi al bolalarcha. Endi o'shol chiqib turdi, uyine borib olib suyladi. Ol o'zining mashinasida ketgan qayerdan. Men kelib o'tirib bizga so'z olib berib o'taymi. Qirg'iz elinde de uyat qiladi. Sizlar bu yerga taksi qilganga mumkinchilik bermaydi. Mumkinchilik bermay javob qo'ydi, eshik men slagvanni javob qo'ydi, bu yoqqa kirganga aylanib, ham ko'chada turamiz ham. Hozir burada sizlar xizmat ko'rsatmaydi turasizlar. Yo'q, xizmat ko'rsatmaydi turamiz. Aeroport bilan qandaydir bir kelishim bor bo'la o'rtada? Kelishimiz borlar, dogovorimiz borlar. Dogovorni buzdi. Bugun qo'lima berdi qog'ozni. Baldarning baridan olib chiqib ketadi. Mozerdan slagvanni javob, bugundan boshlab girmaysinger dedi. Ama bu baldardan ko'pi mashinasini kreditga olib yurishadi. Qarzlari var, bir-birine olgan qarzlarini to'lab, uy bilesin bag'otadi. Rossiyaga borayın desa, Rossiyaga migrant bo'lib borayın desa, deport bo'lib, al jaqdan bora olmay qolgan. Ko'pinchasi bu yerda yoshi o'tib qolgan pensionerlar bor, Rossiyaga, boshqa yerga borib ishlay olmaydi. Endi bir-ikki tushunmaslik, bir-ikki kelishmaslik bilan ушул нерселер болуп кетти да. Бул жерде список менен биздин кызматтагы адамдар дагы список менен келип, күтүп алып, анын ичинде акчасы жок, депортация болуп келген өзбекстандыктарды дагы тосуп алып, чай чакасын берип, тамак ашын алып берип, бекер жеткиргендер бар. Булардын бардыгы айтылбаптыр, бир тараптуу эле болуп калыптыр да. Эми билбейм, бардыгы жакшы жакка чечилет, оң жакка чечилет деп эле үмүт кылып турабыз.
бардык жерде жетекчи бар, мына биздин дагы өзүбүзгө жараша жетекчибиз бар. Бардык нерсени албетте мойнуна алып, жакшылык жака чечебиз деп атат. Эми үмүтүбүз ошол. Жакшы жака чечсин деп.